So do'stlar, men va bizning anavi meni kichkinagina qishloqchamga bugun himoya qilishim kerak. Nimaga zombilar hujum qilyapti? Hozir mana shu yaqin atrofda zombi bor bo'lsa kerak. Ha, shu yaqin atrofda. Qani, olmani yevolaychi, ana bittasi. Qani, olg'a, уже zombilar chiqarish boshlabdi. Ha, bularchilar, bu har yil bo'ladigan narsa. Shunga boz qo'qish kerak. Mana jami ularga o'rganib ketganman har kuni, lekin sizlarga oldin ko'rsatolmagandim. Mayli, ana endi sizlarga ham ko'rsataverman bemalol. Men bu qora zombini kachak zombi deb atayman, chunki bitta oddiy zombidan kuchli. Ana ko'rdinglarmi, bitta udarda o'ldi, bu esa ancha kuchli. Ha. Unda SMS bilan unga zonasiga ko'rsataman. Toshbaqa oldin kelsin, kutib turdi oldin kelishini. Mana hozir SMSda yeyishsam, mana bitta yedi, ikkinchi yeyishi. Mayli, ozgina dam olmasin bechora. Давай, ozgina dam olib. Yana o'yinni boshlaymiz. Hoppa, birinchisi dedi, ikkinchisi qatyapti. Ah, telefonim qatganiga endi qilolmadim. Bu nimaga qochyapti? Bitta chiqardi, qochyapti. Qo'rqoq. O'shasanmi? Ha, tegmadi, mayli. O'zi istayapti. Qilichim urishdi, qilichim 20 bitta o'rinda, bitta udarda любой maxluqni yengadi. Bu esa mutant bo'lganga sal joni ko'proq. Qani SMS o'xshamadi. Lopatkam urvadim. U suvda suzishni biladimi? Xuddi suvda oddiy yerdagidek o'xshab yeb yuryapti. Qo'l qanaqa qilib seni balerina kapuchino. Nima qilasan ekan bitinga rahmat. Mayli, qanaqa o'talayapti? Men nima qilolmagan bo'ldim. Barakalla senga. Baribir seni yengib tashlayman, bratishka. Uni ham aytayik ekan. Bilmadim, lekin o'tgan safar boshqacha nom edi endi. Mayli, bunaqa nom ham qayoqqa qochyapsan, ey? Baribir qochib qutulolmaysan. Baribir qochsang ham baribir qutulolmaysan. U mana narsalarni olish kerak endi buni. Xo'sh, xo'sh, xo'sh. Qani narsalar? U mana bu meteorga tegmasam bo'ladi, ular menga. U yomg'irni yaxshi ko'raman. Bu yomg'ir men uchun yaxshi. Nimagaki Tridentda uchsam ham bo'laveradi bemalol. Ovqatlanmay bo'ldi. Hozir men boshqa joylarda ham yuribdi. Nimagaki mana shuning uchun yaxshi ko'raman-da men. Trident uchib yuraman, mazza qilib. O, mana 3ta. 3ta yo'q, 4ta. Bitta uni snayperda otib o'lgan bor ekan. Bu yerda ko'rasizlarmi? Bu oddiy zombi, bu oddiy. Lekin bu ham sal kuchliroq, shunga yomg'ir yog'yapti. Yomg'ir yog'sa ular kuchayadi, lekin yomon tarafi. Va bu juda ham yomon. Lekin uni snayperga men mo'taf desam ot otmaydi ekan. Nimaga jim turib qolishding? Davay. O'zinglarmi birga bir. Meni bekinlarmi, bekinlar bilan menga quvvat beriladi. Davay, ha. Qilichimni zabasidan yana yeysanlarmi? Mayli, mayli, senga ham yetadi, hammangga yetadi. Hammangga galma-galdan. Xo'sh, xo'sh, xo'sh. Men SMS, mayli, uddalolmadim. Ha, bu judayam yaxshi. Hozircha telefonim qatmayapti, kuchsiz bo'lsa ham yaxshi. Hammangga sekin-asta bittadan-bittadan beraman. Sen ham qo'rqoq qilib ketma, ma ol. Bu hammasi judayam oson. Qani SMS, lapatka bo'ladi, mayli endi. Uchib yurishibdi, qani seni tug'ildim, yotib seni qani SMS, mayli, o'xshamadi. Hozir senlar o'zing meni osmonga uchib o'lasanlarmi? Senlar fint qilib SMS senlar osmonga uchirgan paytingda urib o'ldiraman. Shunga harakat qilyapman men. O'zi SMS bilan o'ynasam bo'ladi, lekin sal vaqt olib qoladi-da, bu tezroq qanaqa qilish kerak bo'ladi. O'l davay. Ana kutib bular qachon bo'lishini jonimga ham tegib ketishdi. To'g'ri bo'lsa ham yengamayapsiz, chiqarib. To'rttalarga bitta o'zimga qarshi. Stop, meni qurbonam. Jim o'tirib turish hozir bitta o'libdi. Qobilami? Maza qilib qo'yay. Mayli, mana. Uchta bo'sa meni urib yotibdi, men esa ularga e'tibor bermayapman. Qanday e'tiborsizman-a. Mayli, hali hammangga qilaman. Videochani zo'r film qilib beraman hali sizlarga. Mana bularda hali kurashga o'xshagan bittasi minus. Bir maza qilib yeb o'tiribman mana kolbasa. Mayli, uzoq o'tirish kerak bo'ladi. Sakanga bitta. O'sha bittasi o'ldim. Mayli, endi fint qilaman. Zo'rda mana qilish вообще чётки. Mayli, barchalar. Hoppa, hoppa. Emas. U ko'zlarim fint qildim. Ko'zlarim osmonda sochilib ketdi. What the fuck? Osmonda sochildi ko'zlarim semiz sakradi o'zi. Men sakradi bitta zimiz bilan urdim o'zi. O'zi parchalanib ketdi havoda. Ko'zlarim вообще zo'rmanda. Mayli, o'zimni bo'lmayotganda bunaqa paytda oppa-na bo'ldi, zimiz bilan urdim darajaga. Mayli, qayerlar bilasizlar, bu meni qurgan uylarim sal keyin ko'rsataman hali sizlarga. Hozir esa lekin bekinadi oldin uzoq. Mayli, ZMS bilan urishni yaxshi ko'raman-da. Shu judayam yaxshi. Ikkinchisi o'xshamadi, mayli. Uchinchisida o'xshaydi. Oppa, uchinchisi o'xshadi, lekin nimagadir u meni osmonga uchirolmadi. Mayli, muhimi o'xshadi. Yomg'ir ularni kuchaytiryapti. Mayli, ozgina yomg'irni yoqib qo'yaman. Bo'ldi, Aytek. Buni ham ismi Aytek deb atalgan ekan. Qaysi to'g'ri qo'ygan? Bu yerda o'sha kichkina armiya boshlanibdi-yu, birinchi yengish osonroq, mana shuni yengib qo'yay. Ha, bo'ldi. Bitta udar уже sen ketding. Narsalarni endi berishni kutib, mana endi mana bitta o'lishmay qolay. Buni yengish kerak. Buni joni ko'p bo'ladi, sal zerikarli menga hatto. Bunaqa qoldirmayapti-yu. Bitta ikkita udarda o'lib qolib qolyapti. Yotib olyapti, lekin o'lmayapti. Mayli, bittasiga ko'rsatmasligimga to'g'ri keladi shekilli. Qanday o'xshamadi. Mayli. Emasmi? Lekin buni udari qattiqroq, shunga qilich bor, lekin joni ham kamroq ekan. Udariga yarasha yana bormikan? Ketdi. Buni yeyish kerak tezroq. Qatyapti telefonim biroz. Mana shuncha mod bilan qatibdi. Xo'sh, bo'ldingmi sen? Ado qildingmi? Kutib o'tdimi? Xullas, bu judayam sekinlik bo'lganiga men videoda qildim. Qarasam, bu yerda o'sha urush bo'lyapti ekan. Xullas, mana bunachilar bu ikkiga bir bo'lyapti ekan. Go'limimiz yutyapti. U sms mana bu. Da bu sms otadi. Judayam kuchli bu. Yordam berib qo'y bitta. Bo'ldi. 2-2 bo'lgandan keyin yutqizishdi o'sha. Qani narsalar bersammi tezroq. Meni ham kutyapsan-ey. Xo'sh, xo'sh, xo'sh. Ana temir nima qildi? Temir tushadi hayvonmi? Go'limimiz u. Oho, o'lib bo'ldi. O'lgandan keyin qamayotgan demak unga o'lik. Ay, o'lmabsan aka. Mayli, mayli, mayli. Senga ozgina yordam berib qo'yaman. Mayli, o'zing bilasan balki. Hozir menga tegadi bachkam. Ana endi deydi. O'zga o'zing qo'lingga aytib qo'y. Hammasi o'zingga aybdorsan bachkam. Mana, hoppa. Menimcha men hamma joyda tugatib bo'lganga o'xshayman bunachilar bu yerda. Menimcha u taraflarda hammasini olib berdim. Go'lim yordamlashyapti ozgina. Alohida rahmat shu go'limga. To'g'ri, xo'sh, xo'sh, xo'sh. Ye? What the fuck? Obunachilar bunaqa qo'nmay. Mayli, obunachilar, videoga like bosib, kanalga obuna bo'ling.